o'ttiz to'qqizinchi qism qur'onda zikr etilgan qalb turlari alloh taolo qur'oni karimda qalbning bir qancha turlarini zikr etgan jumladan salim qalb allohga ixlos qiluvchi kufrdan shirkdan infoqdan turli razolatlardan pok qalb shuaro surasi 89. oyat munib qalb Allohga qaytuvchi unga tavba qiluvchi toatiga yuzlanuvchi qalb qof surasi 33. oyat muhbit qalb bo'ysunuvchi taskin topuvchi qalb haj surasi 54. oyat vajil qalb solih amallarini olloh qabul qilmay qolishidan qo'rquvchi qalb mo'minun surasi 60 oyat taqiy qalb ollohning qonunlarini hurmat qiluvchi taqvoli qalb haj surasi 32 ikkinchi oyat mahdiy hidoyat qilingan qalb ollohning taqdiriga rozi bo'luvchi uning amriga itoat etuvchi qalb tag'obun surasi 11 oyat mutmain qalb Allohning tavhidi zikri bilan xotirjam bo'luvchi qalb Ra'd surasi 28 oyat hay tirik qalb eshitgan gaplarini tushunuvchi Alloh keltirgan misollardan ibrat oluvchi qalb qof surasi 37 yettinchi oyat maris qalb shak shubhaga nifoqqa man etilgan shahvatlarga giriftor bo'lgan kasal qalb ahzob surasi o'ttiz ikkinchi oyat amo qalb to'g'ri yo'lni ko'rmaydigan haqiqatni idrok etmaydigan so'qir qalb haj surasi qirq oyat lohiy qalb qur'oni karimdan g'ofil dunyo shahvatlari bilan ovora aql yuritishdan mahrum qalb anbiyo surasi 3 oyat osim gunohkor qalb haq guvohlikni berkitadigan qalb baqara surasi 283 oyat mutakabbir qalb allohning tavhididan u zotga itoat etishdan kibr qiluvchi ko'p zulm qiluvchi qalb g'ofur surasi 35 oyat g'aliz qo'pol qalb mehr shafqatdan muruvvatdan mosuvo qalb oli imron surasi 159 oyat Maxtum, muhrlangan qalb hidoyatdan to'silgan aql yuritmaydigan qalb josiya surasi 23 oyat qosiy qattiq qalb iymonga yumshamaydigan tanbeh ogohlantirish ta'sir etmaydigan Allohning zikridan yuz o'giruvchi qalb moida surasi 13 oyat g'ofil qalb Allohning zikridan g'ofil nafsiga bo'ysunuvchi qalb kahf surasi 28 sakkizinchi oyat ag'laf berkitilgan qalb rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlari yetib bormaydigan qalb baqara surasi 88 sakkizinchi oyat zoyih qalb haqdan toyiluvchi qalb oli imron surasi yettinchi oyat murib qalb shubhalanuvchi <sharp> qalb tavba surasi 45 oyat ziyoviddin rahimning qur'on qalblar shifosi kitobidan